Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan o'shaman Shadex va bugungi videomizda biz sizlar bilan mavzu har doim sevib ishlatadigan Minecraft'ga o'zimni оружие modimni sizlarga obzor qilib beraman va qayerda sketch qilishni ham o'rgataman. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar va biz videoni boshladik. Xullas, bu yerda biz flatdamiz va bu yerda qanaqadir nishonlar bor. Bu yerda sandiqda bo'lsa jannat. Xo'p, chap tarafdan pritsella taqilganlari, bu tarafda o'ng tarafda oddiylari. Men ataylab ikkita bo'limga bo'ldim, chunki har bittasini farqini bilishinglar uchun hozir bu yerda hamma оружияларni birinchi oddiysini, keyin pritsella bilan anaqa obzor qilib beraman. Xullas, hozir birinchisini oddiy pistoletmi? Mana birinchisi oddiy pistolet. Bunisi bir bunda F ga qo'ysanglar, bunda cho'ntagida turganda ham bo'lib beradi. Tak, bunda takoy poylasanglar ham bo'ladi. Bunda otamiz hozir bu yerda. Bunda yaqinroq kelib oling. Xo'p, mana paq otamiz. Ko'rasizlar, tepaga ko'tarilib ketyapti. Ko'p otsa tepaga ko'tarilib ketaveradi, bu ko'rasizlarmi? Nishonga tegish qiyin. Xo'p. Keyingisi drabavik. Bu iloji boricha yaqinroqdan otganinglar yaxshi. Uzoqqa umuman tegmaydi deyarli. Uzoqdan 3 marta otdim, faqat yerga tegdi, ko'rdinglar. Mana shunchalik yaqindan zo'rg'a tegyapti. Ana, ko'ryapsizlar buni ham. Keyingisi bizda vintrovka. Xo'p, bunda poylab, bu ham yaqinda otiladigan. No, uzoqdan ham otsanglar bo'ladi, bir amallab tegishi mumkin. Tak, bu yerda ko'plarni oxirgi bo'lib ishlataman. Bomba otarlar bor, chunki bu ham tepaga ko'tarilib ketyapti, nogironga o'xshab, ko'ryapsizlar. Tak, keyingisi bizda bomba otadigan mana bu qanaqadir bir balo, xullas granat otyapti. Xo'p, uni keyin xullas bazukani keyin ko'rsataman. Bu hozir 4 ta stolli pulemyot. Ko'rasizlar, o'qin tez aylanishini yomon zo'r o'tyapti. Qo'lda turishini qaranglar, takoymi? Xo'p, bunda qarchi ushlab turgandek bo'ladi. Xo'p, bizda keyingisi bo'ldi. Keyingisi shu bir balo, nomini o'qimadim. M5 xullas. Bunda otsanglar zo'r bo'ladi. Keyingisi Uzi. Mini Uzi, bu eng tepaga ko'tarilib ketadigani. Ko'rasizlarmi? Buni men qilmadim, o'zi ko'tarilib ketyapti. Xo'p, keyingisi bizda tijoliy vintrovka. Men buni uzoqdan otadigan snayper deb o'yladim, adashgan ekanman. Bu yaqindan otadigan nimadir ekan. Bu ham qo'lda zo'r turibdi, ko'rasizlar. Boshim aylanib ketdi. Xullas, qo'limizda zo'r turadi bu ham. Xullas, hammasini F ga qo'ysanglar, mana bunaqa pistolet cho'ntagida turgandek bo'ladi. Xo'p, nargisi bunda orqalarda turib beradi, mana ko'rasizlar. Tak, zo'rmi? Keyingisi mana bu ham zo'r turadi. Xo'p, keyingisi mana bu bomba otar unaqa chiroyli turmas ekan. Bo'yli ichiga kirib qolibdimi? Xo'p, keyingisi mana bu bomba otadigan bazuka. Bazukani oxirida otib ko'rsataman, chunki bilasizlar hozir portlab ketadi. Xo'p, keyingisi mana pulemyot, cho'tki turibdi. Mana M5 takoy turibdimi? Hozir menda mishka ishlamay qoldi, texnik muammo. Bo'ldi, ishlab ketdi ana. Xullas, mana oxirgisi snayper aviam. Bunda orqaga qo'yamiz. Paq mana. Takoy turibdimi? Mana zo'rg'a bolalar. Xullas, endi bilan bizga keragi yo'q, sekin otvoraveramiz. Endi bizda pritsellilariga navbat keldi, pritsellilari. Xullas, mana bu pistolet hammasi bezatilgan, takoy ko'rasizlar. Itda mehnat qildim, yarim soat vaqtim ketdi shularning o'ziga. Xullas, bunaqa pritsellarni o'zim modda topasizlar. O'sha bo'limga kirsanglar turgan bo'ladi. Ili bunga nima qilishinglar kerak? Bu mod bilan birga obsukat degan modni ham sketch qilasizlar. Z-ni bossanglar o'sha pritsellarni taqadigan joyga kiradi. R-ni bossanglar bo'lsa o'qlaydi qaytadan. Mana hozir pritselligini ko'rasizlar. Paq, ko'rasizlarmi? Takoy tepaga ko'tarilmasdan skromni. Janoq tepaga ko'tarilib ketmayapti demoqchiman. Mana bunisi takoy zo'r poylaydi. Nogironlarcha poylamaydi. Mana bunisi buni o'sha gapirishga tilojis bor, o'sha shakarni qarochi. Xullas, bu bomba otar. Uni poylagan joyiga otmaydi lekin, burilgan tagiga otadi. Buni iloji boricha teparoqga otgan yaxshiroq. Bu yerda bizda mana bunaqa M5 va bu nima? Xullas, o'sha оружие. Bu yerda pulemyotga hech narsa pritsel taqib bo'lmaydi. Обычный pulemyot. Mana ko'rasizlar, hammasiga otdim, lekin bittasini teyotgani yo'q, bu pritselsiz.
qiyin bo'ladi. Endi o'zinglar mishka bilan bo'ysundirib olsanglar bo'ladi. Keyin sani o'q olmaganim тяжелый yo'naqa buni qarang. Aviamanmi takoy. Xullas hammasini poylamadim-ku. No, ko'pida o'rtani poyladim. Xullas bizda keyingisi тяжелая винтовка. Bundan takoy uzoqqa borib otish kerak. Lekin tegmaydi, shunda ham qarab turishlar. O'z aviamni bo'ylagan edim buni. Tegdi, ko'rdinglarmi? Ikkinchi marta ham tegdi, uchinchi marta ham xullas. Hop, oxirida endi bazukaga navbat keldi. Hozir biz bazukani otamiz. Bazukada endi iloji boricha teparoqqa chiqib, mana bu yerdan poylab otamiz. Mana shuncha joyi yo'q qo'rdi, bitta otishni ko'rdinglar. Bu unaqa eng ko'p foydalisi emas u, lekin normallisi. Ha, qani. Xullas, onda qo'lda turishi ham takoy poylab turgandek bo'ladi. Xullas, endi bularni bunda zaxiraga olamizda. Inventarga. Qanaqa zaxiraga? Inventarga. Agar bunga qanaqadir takoy kiyimli modli qo'shib turib, serial olsanglar ham zo'r bo'ladi-da. Biz har bittasini orqada turishini ko'rsataman. Mana men yoqtirgan o'zim mashi. M5 ko'pincha o'zim ishlataman, videolarimni ko'rganlar biladi. Tak. Bu yerda hozir biz qanaqadir mod topishimiz kerak. Hech qanaqa mobi o'zimiz olamiz menimcha. Takoti pistoletni olamizda. Xullas, har bitta pistolet nechta o'qda Creeper o'ldirishini xotmaslik ko'rsatib beraman. Creeper emas, zombi demayli. Zombida yaxshiroq. Mana birinchi zombini olamiz. Zombi apokalipsis modiga takoya. Xullas, mana pistoletda. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, olti, yettita. Yettita da bo'ldi bunda. Tak, mana bunisida pistoletni joyiga qo'yib, ikkinchi drabavikka olamiz. Bunda bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Hozircha rekordimiz 4 ta bo'lib turibdi. Tak, keyingisi vintrovka. Buni qo'yamiz. 1, 2, 3, 4. Bu ham 4 ta da. Qiyshiq otilganlar inobatga olmasa 4 ta da. Hozir bitta ertalab qo'yaylik. 4 ta da bo'ldi bunda mana. 1, 2, 3, 4. Ko'rdinglar? Qo'yamiz mana bitta granatomyot. Otamiz. Bittada, ikkitada. Rekord endi 2 taga tushdi. Yaxshi hozircha. Endi men yaxshi ko'rganim pistolet. Uzi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 ta da bo'ldi do'stlar. Короче, Uzini unaqa ko'p ishlatish tavsiya qilmayman. Bu tez otgani bilan sekin urib oladi. Voh, pulemyot-ku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pulemyot 8 ta o'ldirdi. Bu ham yaxshi rekord. Bazuka oxirida endi bazukani bilasizlar. Xullas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Xullas M5 9 ta o'ldirdi. Bizda keyingisi mana sniper boyiga. Boshini poylab bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Mana 4 ta turibdi. 4 ta o'ldirdim biramallab. Endi bo'lsa o'zingizlar bilganingizdek legendarniy orужиеga navbat. Xullas, hozircha rekordimiz 2 ta bo'lib turibdi. Granatomyotda. Xullas, uzr, boshim aylanib ketib qoldi. Hozir boshqa joyga boramiz. Shu mishkamda qanaqadir nosozlik bor. Mana bilan qo'yamiz hozir. Tak, qo'ydik. Bitta. Endi ikkinchisi. Rekord bab o'zgarmasa ekan, obunachilar, xullas 2 ta bo'lib qoldi. Rekordimiz o'zgarmadi. Hozir buni mamtga qo'yib, zombini ham yo'q qilamiz. Xullas bolalar, bugungi videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Chunki men bu videoni itdek harakat qildim, 1 soat vaqtim ketdi. To'g'risi video 10 minutligini ko'rasizlar, lekin videoning orqasida 1 soatlik tayyorgarlik bo'ladi. Kanalga obuna bo'lmaganlar eshik ilantagida mashaq paydo bo'laman. Obuna bo'lib qo'yinglar.